Ana akalar tulakni o'lchayapmiz. 5 kilo 200 ortoqroq. Bak. O'shamu ozgina jichcha turagi qoldi. Zo'r bo'layapti turak. Mah. Turagi ham oz qoldi. O'ta piqchiq xo'roz bu, aka-ukalar. O'shamu juda ham qattiq uradi. O'ta piqchiq xo'roz. Bir tulak bo'ldi bu yil. Endi tulakdan chiqsa buni ham tepishtiramiz. Bekor chiqaramiz xudo xolasa. Lekin bu razmerda menda nima yo'q. Boshqa xo'roz bilan bekor chiqib ko'ramiz. Aka-ukalar. O'zi paytida ham 5,5 kiloga yaqin edi bu hozir. Ariqlabdi. Maykallarning ichida yurgani. Qadoq hech nimasi yo'q aka-ukalar oyog'ida. Hamma yeri bus-butun. Og'ir kaltakli. Ana shunaqa muramircha bo'lib chiqyapti. Tulab. Ishtahasi ham kechki payt qachon bersangiz yo'q demaydi yemni. Boshini ko'tarmayapti. Dumida ozgina qoldi. Boshida ozgina qoldi. Shu serkeltak zo'r piqchiq xo'roz. Aka-ukalar. Pulni telefonda gaplashamiz. Kimga yoqib qolgan bo'lsa kommentariyada aytamiz. Telefon nomerimizni qo'yamiz. Iloji bo'lsa telefon qilinglar. Hammaning ishlarini barakasini bersin. Olganga ham, sotganga ham. Aka-ukalar, sog' salomat bo'linglar.